Xolodetsni 3 ta xatosi va 3 ta muhim siri. Birinchi xato: mol oyoqlari bilan birga go'shtni bir paytda qozonga solib qaynatish. Bu holatda mol oyoqlarining yoqimsiz hidi go'shtga urib ketadi. Ikkinchi xato: mol oyoqlari 5 daqiqa qaynagandan so'ng suvni almashtirmaslik. Men 2 marta almashtiraman, ana o'shanda mol oyoqning yoqimsiz hidi mutlaqo yo'qoladi. Va mol oyoqlari 3 soat qaynagandan keyin mol go'shtini качалка joylaridan qozonga tashlaymiz. Uchinchi xato: xolodetsni baland olovda qaynatish. Agar xolodetsni baland olovda qaynatsangiz, bulyoni xira va yoqimsiz rangda tus oladi. Shuning uchun xolodetsni past olovda uzoq muddat qaynatish kerak. Birinchi sir: agar xolodets tilla rangda chiqishini xohlasangiz, piyoz va qizil sabzini yog'siz quruq сковородка da ozgina kuydirib olib, bulyonga qo'shib yuborsak, ana o'shanda xolodets rangi oltin rangda chiqadi. Ikkinchi sir: xolodets shunaqa yog' qoplamasdan chiqishi uchun oddiy salfetkalar bilan bulyondagi yog'larni shimdirib olib, suzib olamiz. Man 3 marta takrorlaganimda yog' tugadi. Uchinchi sir: xolodets shunaqa прозрачный, chiroyli chiqishi uchun tuxumni oqini ozgina suv bilan aralashtirib olib, sovigan bulyonga qo'shib, past olovda bir marta qaynab pishib chiqishi bilan o'chirib, marli va mayda сито dan o'tkazsangiz, sizda прозрачный bulyon paydo bo'ladi. Bu fransuzcha oqsilli filtr. Umuman hidsiz, yog'siz, прозрачный tillarang xolodetsimiz tayyor. Bu sirlarimdan albatta foydalanib ko'ring. Mani esa duolaringizda eslab qo'ysangiz yetarli. Har qanday xolodets maltana bilan yanada mazaliroq.